Assalomu alaykum o'qituvchilar, aziz obunachilar. Navbatdagi video yo'riqnoma Mobile ID orqali jismoniy shaxslarni ro'yxatdan o'tkazish mavzusida bo'ladi. Avvalo Mobile ID o'zi nima degan savolga qisqa javob berib o'tamiz. To'liq sharhini videoning ostida ma'lumotlar va izohlar yorlig'i orqali o'qib olishingiz mumkin. Mobile ID bu jismoniy shaxsning raqamli identifikatsiya tizimi bo'lib, u sizga pasport yoki elektron raqamli imzo kalitsiz davlat xizmatlaridan foydalanish imkonini beradi. Bu sizning telefoningizdagi raqamli pasportingiz hisoblanadi. Afzalliklari xususida qisqacha gapirib o'tadigan bo'lsak, elektron raqamli imzo shart emas. Endi fleshkada imzo tashib yurishdan qutulasiz. Elektron raqamli imzo kabi har 2 yilda yangilab turish talab qilinmaydi. Shaxsiy ma'lumotlaringiz yuqori darajada himoyalangan hisoblanadi. Masofaviy ilova orqali ro'yxatdan o'tish mutlaqo bepul hisoblanadi. Kontentni boshlashdan oldin yangi kuzatuvchilarimizdan kanalga obuna bo'lib, kanaldagi 70 dan ortiq davlat xizmatlarini uydan turib boshqarishni o'rganishga tavsiya qilamiz. Siz kuzatuvchilarimizdan esa bizni like orqali qo'llab-quvvatlab, bizga motivatsiya berib turishlaringizni so'raymiz. Bu birgina qo'llab-quvvatlash emas, balki videolarni boshqalarga yetib borishi, savobga qolishingiz uchun bir imkoniyat. Tayyor bo'lsangiz, yo'riqnomani boshladik. Xullas, MyGov.uz ilovasi orqali o'tamiz. Ro'yxatdan o'tgan bo'lishingiz lozim. Ro'yxatdan o'tmagan bo'lsangiz, kanalimizda aynan ro'yxatdan o'tish jarayonlari aks etgan video yo'riqnoma mavjud. Aynan shu orqali ro'yxatdan o'tib, so'ngra jarayon davom etsangiz bo'ladi. Xizmatlar orqali buni hojati ham yo'q. Buni qidirib o'tirgandan ko'ra xizmat nomini kiriting degan oyna mavjud. Shu yerda demak Mobile ID deb qisqa yozuvlar orqali topish imkoniyati bor. Demak, yuqorida turgan Mobile ID orqali jismoniy shaxslarni ro'yxatdan o'tkazish degan xizmat mavjud. Aynan shu xizmat demak bizni shu yo'nalishga olib o'tadi. Demak, xizmat bepul amalga oshiriladi, biror bir hujjat talab qilinmaydi. Shuningdek, avtomatik tarzda jarayonni bajarishingiz bilan demak Mobile ID dan ro'yxatdan o'tasiz. Xizmatdan foydalanish qilib jarayon davom etamiz. Bu yerda mavjud o'ynada pasport serial raqamingiz, tug'ilgan yil, oy kuningiz va albatta telefon o'zingiz nomingizga olingan telefon raqamingizni kiritishingiz kerak bo'ladi. Kiritgandan so'nggi o'yna endi hozirgi holatda biz Mobile ID elektron ключimiz borligi sababli bunga hojat yo'q. Shu sababli bu yerda telefon raqamimizni yozib, demak, keyingi tugmasini bosganingizdan so'ng sizga qo'shimcha SMS xabarnoma ketadi. SMS xabarnomada kelgan o'sha parolni kiritasiz. Kiritgandan so'ng, demak, sizni Face ID orqali, yuzingiz orqali tanish jarayoni bo'ladi. Shu jarayondan o'tgandan so'ng, demak, bu aynan Face IDni bu yerda shu jarayonda bevosita kiritilishi bu shaxsiy ma'lumotlaringiz umuman himoya tizimini buzib kira olmasligi yoki boshqa maqsadlarda, demak, konfidensialnost deydi. Aynan shu masalalarda bu Face ID orqali ro'yxatdan o'tish jarayoni ko'rsatilgan. Demak, jarayon xullas takror aytamiz, pasport raqam seriyangiz, tug'ilgan yil, oy kuningiz va shuningdek telefon o'zingiz nomingizga olingan telefon raqamini kiritasiz. Keyingi tugmasini bosasiz, SMS xabarnoma ketadi. Xabarnomadan keyin Face ID orqali demak tasdiqlash jarayoni yakunlanadi. Shundan so'ng demak Mobile ID dan ro'yxatdan o'tgan hisoblanasiz va davlat xizmatlari yo'nalishida barcha imkoniyatlardan to'liq foydalanasiz. Bugun kontentimiz aynan shu mavzuda edi. Kontent yoqqan bo'lsa takror aytamiz, like bosib qo'llab-quvvatlang. Keyingi kontentlarda uchrashguncha xayr, salomat bo'linglar.